Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz foydalanuvchilari, hurmatli o'quvchilar. Bugungi video darsimizga xush kelibsiz. Bugun o'rganadigan mavzuyimiz algebraik ifodalar mavzusi bo'ladi. Algebraik ifodalarni men 3 qismga bo'lib tushuntiraman, ya'ni umumiy tushunchalarni bera olaman bugun sizlarga. Keyingi videodan boshlab o'sha to'plamga tegishli misollarni ko'ramiz. Chunki o'zi bu juda ham katta mavzu. Ya'ni bu sinf bo'yicha qaraganimizda 7-sinfga tegishli mavzu. Deyarli 7-sinf kitobini 80-90% umumiy algebra, ya'ni algebra qismi boshlangan, ko'pchilik xabar biladi. O'sha 80% qismini demak shu mavzuni o'zi egallagan. Demak biz bugun umumiy tushunchalarni berib, to'plam kitobining misollarini alohida video qilib, birin-ketin misollarni ishlab beraman keyingi dars. Xo'p, algebraik ifodalar bunu ben o'tayotganimda to'rt qismga bo'lib tushuntiraman oson bo'lishi uchun. Ya'ni kitoblarda hech qanaqa bunaqa yozilmaydi bu qoida. Va shunchaki o'quvchilarimga tushunish oson bo'lishligi uchun 3 qism yoki 4 qismga bo'lib tushuntiraman. Xo'p, birinchi qismi, ya'ni bizga ko'radigan umumiy bilishimiz shart bo'lgan, keyingi mavzularni agar shuni bilmasak, keyingi mavzuga o'ta olmaydigan darajada muhim bo'lgan qismlarni hozir yozib, birin-ketin shularni tushuntirib olamiz. Undan keyin to'plam kitobidan qolgan qonun qoidalarini u to'plam kitobidagi misollarni tushuntirayotganimda misollarni tushuntirish davomida berib ketaman tushunchalarni. Yani birinchisi daraja xossalari, shularni o'rganamiz. Daraja xossalari ikkinchisi ko'p xatlar va bir xatlar. Ya'ni birinchi bir xat deydi, bir xat va ko'p xat. Ko'p xatlar. Xo'p, uchinchisi qavslarni ochish va qavsdan tashqariga chiqarish. Va qavsdan tashqariga chiqarish. Tashqariga chiqarish. Xo'p, endi men hozir qisqartirib yozdim. Masalan, nimani qavsdan tashqariga chiqarish deyishlar mumkin? Umumiy ko'paytiruvchini qavsdan tashqariga chiqarish degan deb yozishim kerak edi o'zi. Men hozir qisqacha qilib yozib ketdim, lekin mavzuni hozir tushuntirishni boshlaganimda uni to'liq qilib yozaman. Demak, shu 3ta qismga bo'lib hozir tushuntiraman mavzuni. Yaxshilab diqqat bilan videoni ko'rishni davom etamiz. Demak, daraja xossalari. Birinchisi. Xo'p. Xo'p, o'zi daraja nima? Mana bizga berilsa, qanaqadir A tepasida nimadir, ya'ni n deb qo'yaylik. Shunda nomlanishi bilan tepasida turgani biz uchun daraja deyiladi. Daraja. A pastdagisi esa, ya'ni a ning o'zi esa asos deyiladi. Asos. Shunday ham tepasi daraja, pasi asos. Xo'p, bu mana qanaqa qilib a darajasida n hosil bo'lishi mumkin o'zi? Bizdan oddiy shu paytgacha o'rgangan narsamizga qanaqa bog'liqligi bor buni? Misol uchun mana beriladi. Misol uchun a ko'paytirilgan a ko'paytirilgan a ko'paytirilgan misol uchun a. Xo'p. Buni hisoblayin desa-da, buni sonini bizga aytsa, bularni soni n ta deb qo'ysa, demak biz buni qisqa qilib yozilishi a darajasida tepasida ya'ni n yozib qo'yarkanmiz. Tushunarlimi? Buni ko'p ishlatamiz biz. Misol uchun 2 ko'p 2 ni 3-sini ishlatganmiz, shu paytgacha biz. 2 ni 3-sini nima bo'ladi desa, ya'ni endi matematika o'rganishni boshlayotganlarga 6 deb qo'yishadi, adashib. Ya'ni bu narsa 6 bo'lmaydi. Diqqat bilan qaraymiz. Bu 2 darajasida 3 degani nima degan ekan u? 2 ni 3 marta ko'paytirish degan ekan. Ya'ni 2 ni 3 marta ko'paytirsa 4, 4 kere 2. Xo'p. 8 bo'lar ekan. Tushunarlimi? Agar mana 5 ni 4-chi darajasi deysa, bu nima degani? 5 ni 4 marta ko'paytirilgan degani. Tushunarlimi? 5 4 marta ko'paytirsa mana 625 chiqar. Ekan. Misol uchun mana 7 ni tepasida 2-chi darajasi deyilsa, bu degani 7 ko'paygan, ya'ni nechchi tepasida 2 turibdimi? Demak, 2 ta 7 ko'paydi degani. Ya'ni 49. Tushuntira oldimmi? Xo'p, endi bir nomlanishlari bor edi. Mana 2 bilan 3 tursa tepasida, bularning nomlanishi. Tepasida 2 bo'lsa, kvadrati deyiladi. Ya'ni qanaqadir a tepasida 2 tursa, a ni kvadrati kvadrati. Tepasida agar 3 tursa a ni kubi deyiladi. Kubi bilib qo'yinglar. Ya'ni a ni 3-chi darajasi desa ham bo'ladi yoki a ni kubi desa ham bo'ladi. Agar tepasida 4-chi daraja bo'lsa, demak a ni
4-chi darajasi bo'lib ketaveradi bu yog'iga. Darajasi. Tushunarli? Agar tepasida 5 bo'lsa, A ni 5-chi darajasi, 6 bo'lsa 6-chi darajasi, 7 bo'lsa 7-chi darajasi va hokazo. Faqat nomlanishlari 2 bilan 3 ta o'zini maxsus nomlari bor. Undan yog'iga o'sha nechinchi daraja bo'lsa, o'shaninchi darajasi bo'lib ketaverar ekan. Xo'p, tepasida hech nima bo'lmasa-chi? Hech nima bo'lmasa mana. Bu nima deyiladi? Bu A'ni birinchi darajasi, ya'ni tepada bilib qo'yinglar. Hech nima bo'lmasa, har doim tepada 1 bor degan. A'ni birinchi darajasi. Darajasi. Tushuntira oldimmi buni? Demak, 2 bo'lsa kvadrati, 3 bo'lsa kubi, 4 bo'lsa 4-chi daraja, 5 bo'lsa 5-chi daraja va hokazo. Tepada hech nima bo'lmasa, A'ni birinchi darajasi bor degan. Xo'p, bu narsalarni agar sizlar uchun endi o'rganayotgan bo'lsangiz, albatta yozib olinglar. Men bu narsalarni hozir o'chiraman. Daraja xoslarini formularini birin-ketin yozib, har biri bo'yicha mana misollar tushuntirishni boshlayman. Xo'p. Birinchi formulamiz. A darajasida n ko'paytirilgan A darajasida m bo'lsa. Ya'ni qaraymiz. Asoslar bir xil, pasi bir xil, tepasi har xil bo'lsa, o'rtasi ko'paytiruv bo'lsa, bitta A yozar ekanmizda, ko'paytiruv bo'lganligi uchun tepasini shunchaki qo'shib qo'yar ekanmiz. Tushunarli? Misol endi. Misol. Mana 7 darajasida 4 ko'paytirilgan 7 darajasida 10 bo'lsa, bitta 7 yozar ekanmizda tepasini qo'shishimiz kerak. 7 qo'shuv, uzr, 4 qo'shuv 10 qilishimiz kerak. Qo'shib, birdaniga 7 ni 14-chisi qilib ketar ekanmiz. Endi misollarda 7 ni 14-chisi juda ham katta son bo'lganligi uchun ushtirish qoldirib ketaveramiz. Agar bizga hisoblay oladigan, ya'ni 3 xonali yoki 4 xonali sonlarga, maksimum 4 xonali sonlar chiqsa, javobi uni hisoblab qo'yamiz, lekin o'sha katta son chiqib ketadigan bo'lsa, unda misollarda shu daraja ko'rinishida o'zini qoldirib ketaverar ekanmiz. Xo'p, agar mana bunaqa berilsa. Masalan, 3x darajasida 7 ko'paytirilgan 3x darajasida, masalan, mana n berilsa. Mana bittasini daraja bilan asos bir xil, 3x 3x da formulamizga tushishi aniq. Faqat bittasini mana n o'rnida mana 7 turibdi, m o'rnida n turibdi. Nima qilishimiz kerak ekan? Bitta 3x yozar ekanmiz, bilib qo'yinglar, buni qavsga olib qo'yish shart. Agar sizlar qavsga olmasdan 7 plus n yozib ketsanglar xato hisoblanadi. Sababi 3x darajasida 7 plus n, mana bu daraja faqat x ni o'ziga tegishli bo'lib qoladi. Bu yerda hozir unaqa bermagan u misolda buni qavsda bergan. Demak, buni ham qavsga olib qo'yish shart. Demak, tepasida 7 plus n ligacha qoldiriladi. Ya'ni 7 n yozib qo'yilmaydi o'rtasi qo'shuv bo'lsa. Hozir uni ham sababini tushuntiraman nima uchunligini. 7 qo'shuv n bo'lsa 7 plus n ligacha o'zi qoldirilar ekan. 7 n yozilmaydi. Agar ko'paytiruv bo'lganda, masalan, mabodo ko'paytiruv qilishimiz kerak bo'lsa, o'shanda 7 n yozardik. Plus bo'lsa yoki minus bo'lsa, o'zi qoldiriladi. Tushunarli? Xo'p, agar mana bunaqa misollar berilsa-chi. Masalan, mana 8 minus y ni 8 minus y ni xo'p, p darajada ko'paytirilgan 8 minus y ni n-chisi ko'paytirilgan 8 minus y ni 9-chisi berilsa mana. Xo'p, bu yerda 3 ta berilyapti, farqi yo'q. 10 ta berilsa ham formula shu, ya'ni darajalarni 10 tasini ham darajani qo'shib qo'yamiz. Mana ko'paytiruvni hammasini o'rtasi bitta a yozar ekanmiz, ya'ni a ni o'rnida nima turibdi bizda? A ni o'rnida mana 8 minus y a bo'lib turibdi. A ni o'rnida bu ham 8 minus y, ya'ni hammasida bir xil. Demak, a o'rnida shular hammasi turibdi. Xo'p, n o'rnida bu, m o'rnida bu, a mana bu ham shu bitta daraja. Xo'p, demak, bitta 8 minus y yozar ekanmiz, 8 minus y yozar ekanmizda tepalarini nima qilishimiz kerak? Darajalarini qo'shishimiz kerak. P plus n plus 9. P plus n plus 9. Tushunarli, demak, o'zi qoldiriladi. Endi ko'pchilik faqat sonlar bo'yicha o'qing, endi bu mavzuga kelguncha faqat o'quvchilar sonlarni hisob-kitob qilib o'rgangan. Bu mavzuga o'tgandan keyin juda ham qiyin bo'lib ko'rinadi ko'ziga. Yo, bu mavzu qiyin emas. Ya'ni boshdan yaxshi tushunib olsanglar, bu mavzu ancha oson mavzu. Men sizlarga misol tushuntirayotganda iloji boricha ko'zga qiyin ko'rinadigan misollarni tushuntirishga harakat qilaman. Bo'ldi, buni o'zi qoldiriladi javob, shuni o'zi bo'ladi.
Çünkü bize hazır algebraik ifadeler o'rganganmiz. Algebraik ifade, yani algebraik ifade degani o'sha harf qatnashgan ifodalar. Faqat sonni o'zi emas, son va harf ko'rinishida qoladigan yoki o'sha ko'rinishda ifodalanadigan misollar. Mana, demak 8000 degree darajasi p plus n plus 9 o'zi qoladi javob. Tushunarlimi? Demak, birinchi formulamiz mana shu ko'rinishda bo'lar ekan. Agar xuddi shu bo'lib bo'lsa, ikkinchi formulamiz a darajasida n bo'lingan a darajasida n bo'lsa. Bo'ldi, bitta a yozarkanmizda bo'lib bo'lganda endi ayriladi darajalar. Ko'paytirib bo'lganda qo'shilayotgan bo'lsa, bo'lib bo'lganda mana ayrilar ekan. Misol. Mana berilsa, 7 darajasida 20 bo'lingan 7 darajasida 17. Buni hisoblaymiz bo'lsa. Buni hozir 7 ning 20-sini hisoblab bo'lmaydi o'zi. Juda katta son chiqib ketadi. Mayli, hisobladinglar deylik. Hisoblab 7 ning 17-sini hisoblab, keyin bo'lib qo'ysa juda ham ko'p va qiyin ish bo'lib ketadi. Demak, buni biz oldin formulamiz bor-ku bizda mana a darajasida n bo'lib a darajasida n bo'lsa, bitta 7 yozar ekanmiz-da, bo'lib bo'lganligi uchun nima qilardik? Darajalarni ayirardik. 20 minus mana formula bo'yicha minus 17. Demak, bitta 7 yozsak, 20 dan 17 narsa 3. Mana 7 darajasida 3 ni hisoblasa bo'ladigan son. 7 ning kubi, ya'ni 7 ko'paygan 7 ko'paygan 7, demak 343 bo'lar ekan. Bu narsalarni o'z yoddan bilishingiz kerak. Mana shu videoning tagida o'sha darajaga tegishli, ya'ni 2 ni 10-sigacha, 3 ni 5-chi yoki 6-chi darajasigacha, 4 ni ham 5-chi darajasigacha, ya'ni 10 gacha bo'lgan sonlarni, ya'ni raqamlarni hammasini, 9 gacha bo'lgan raqamlarni darajalarini men qoldiraman. Uni albatta yodlab qo'yish shart. Shunda bu mavzuni ishlayotganingizda tezligingiz ancha yuqori bo'ladi, misol ishlash tezligingiz. Xo'p. Mana bunaqa berilsa, agar harfli, ya'ni asosda harfli berilsa. Misol uchun B darajasida 9 bo'lingan B darajasida 6 bo'lsa. Bo'ldi. A ning o'rnida faqat bu yerda B berilgan. Bitta B yozar ekanmizda nima qilar ekanmiz? 9 dan shuni 6 ni olib qo'ysak bo'ldi. Ya'ni B darajasida 3. B darajasida 3 bo'lsa nima deb o'qilardi? B ni kubi deb o'qilardi. Xo'p, agar mana bunaqa berilsa 9 x y darajasida pi bo'lingan 9 x y darajasida 13 berilsa. Mana, mana bu formula. A ni o'rnida 9 x y turibdi. Bitta 9 x y yozar ekanmiz, darajaga, bo'lingan bo'lganda daraja nima qilyotdi? Ayrilayotganmidi? Demak, pi dan ayiramiz nimani? 13 ni. Bo'ldi, o'zi qoldiriladi bu narsa sonlarni. O'zi qoladi. Xo'p, tushunarli-a? Ikkinchi formulamiz shu. Yozasizlar, misollarni ham ko'chirib qo'yasizlar. Xo'p, uchinchi formula. N-inchisi uni ham qanaqadir darajasi bo'lib qolsa. A darajasida n, uni ham n-inchi darajasi bo'lsa, bu formulamiz har doim darajaga daraja ko'payar edi. Ya'ni n ko'paygan m. Agar darajamiz 3 ta bo'lsa, yoki pi ham bo'lganda nima bo'lardi? Shungaga pi ham ko'payardi. Ya'ni daraja qavsdan tashqari nechta daraja bo'lsa, hamma darajalar bir-biriga ko'payar ekan. Tushunarlimi? Demak, pi ni men hozir o'chirib qo'yaman. Buni ikkitasini n darajasida m bo'lganini tushunib olsangiz, buni tushunish qiyin emas. Tushunarli? Bu endi misol. Misol. Xo'p. Mana 2 ni 3-chisi, uni ham 4-chisi bo'lsa. Bitta 2 yozar ekanmiz dedi. 3 ko'paygan 4. Mana sizlar 3 ko'paygan 4 yozib o'tish shart emas. Birdan ko'paytirib ketsangiz bo'ladi. Men sizlarga tushuntirib turib shuni yozib turibman. 3 ko'paygan 4 12. Xo'p, 2 darajasida 12 larni ham biz bilamiz. Mana katta son chiqmaydi. 2 ning 10-chisi 1024. Uni yana 2 ga ko'paytirsa 2048, uni yana 2 ga ko'paytirsa 4096 chiqadi. Ya'ni bunaqa sonlarni biz hisoblab qo'ysak bo'ladi. Xo'p, agar mana bunaqa berilsa 7 x darajasida 6 y, uni ham darajasida 3 x berilsa mana. Buni hisoblamoqchi bo'lsak, biz 7 x yozar ekanmiz-da, qavs yozib qo'yish shart. Agar qavs yozmasanglar, birdan buni ko'paytirib qo'ysanglar, 3 x ga 6 y ko'paysa nima bo'ladi? Songa son ko'payadi. 6 ga 3 ko'paysa mana 18,
x y qoldiriladi buni hisoblasak. Bunaqa qoldirib ketsanglar qavs yozmasdan. Daraja faqat x ni o'ziga tegishli deb qoladi. Tushunali? Sizlarga bu yerda qavsda beryaptimi? Demak bu degan ikkalasiga ham tegishli bo'lsin degani. Hozir buni ham tushuntiraman. Buni ham o'zi bir formulasi bor. Qavsga olingan bo'lsa, sizlar ham qavsga olib qo'yinglar. Agar qavssiz yozib ketsanglar, faqat x ni o'ziga tegishli qilib qo'ygan bo'lasizlar, misolda xato qilib ketgan bo'lasizlar. Tushunali? 3-chi formulamiz shu shaklda bo'lar ekan. Endi 4-chi formulamiz. Endi darajalar bir xil bo'lib, asoslar har xil bo'lsa-chi? Mana asoslar har xil, darajalar bir xil. Bunaqa holatda biz oldin shu a bilan b ni o'zini ko'paytirib olib, tepasiga bitta n yozib qo'ysak bo'ladi. Misol beriladi, mana 6 ni 4-chisi ko'paygan 2 ni 4-chisi berilsa. Bitta asos shaklida yozing desa. Bitta asos, ya'ni asosda bitta qilinglar deyapti. Xo'p, nima qilar ekamiz biz? Formulada mana oldin 6 ga 2 ni o'zini ko'paytirib, qavsida 6 ko'paygan 2 qilib, qavs yopib nima qilar ekamiz? Bitta to'g'ri yozib qo'yar ekamiz. Qarayli, e'tibor beringlar, bu yerda n bo'lgani uchun bitta n yozildi. Mana bu 4 ga 4 ni qo'shib 8 qilib qo'ymanglar, darajalar qo'shilardi deb. Daraja qo'shilardi qachon? Asoslar bir xil bo'lganda darajalar qo'shilardi. Bu yerda hozir asoslar har xil. Tushunarlimi? Endi buni hisoblab qo'ysak bo'ladi. Oddiy sonlar bo'lganligi uchun 6 ga 2 ni ko'paytirib 12, 12 tepasiga 4 qo'ysak bo'ladi. Tushunarlimi? A buni qavsga olib qo'yamiz desa, yo'q, qavsga olish shart emas, chunki o'zi bitta son turibdi. Agar buni yonida 12 x ham bo'lganda, albatta uni qavsga olib qo'yardik. O'shanda ikkalasiga ham tegishliligini bildirib turar edi. Hurmatli o'quvchilar, bir narsani aytib ketaman shu joyda. Agar sizlar endi o'rganayotgan bo'lsangiz, videoni juda ham diqqat bilan ko'rishingizni sizlardan iltimos qilib qo'ygan bo'lardim. Agar diqqat bilan ko'rmasangiz, men hozir ko'p qonun qoidalarni og'zaga aytib ketyapman-da, yozmasdan. Chunki videomiz cho'zib ketmaslik uchun. Og'zaga aytib ketsam to'g'ri, esda qolmasligi mumkin, lekin men bir marta aytayotgan qoidamni bir marta aytib bo'ldi, qaytib aytmasdan ketmayman-da. Keyingi misollarda ham albatta aytib ketaveraman. Qayta-qayta aytib ketaveraman. Shuning uchun videoni diqqat bilan ko'ringlar, yaxshi tushunasizlar. Agar videoni diqqat bilan ko'rmasanglar tushunolmaysizlar. Men videoni hozir men videolarni cho'zib ketishim sababi ham shuda o'zi. O'quvchilarim menga qanaqa savol kelishini men bilaman-da. O'zi mavzu tushuntirayotganimda o'quvchilarim qanaqa tushunmoqchiligiga sabab bo'lishini men bilganim uchun har bitta narsani savol qoldirmasdan tushuntirishga harakat qilaman. Shuning uchun videoni diqqat bilan ko'ringlar. Xudo xohlasa yaxshi tushuna olasizlar mavzularni. Xo'p, mavzuga qaytamiz yana. Agar mana bunaqa misolda berilsa endi. Mana x darajasida 5, y darajasida 5 berilsa. Bitta asos shaklida yozing desa, demak, o'rtada bilamiz, harflar orasida hisobni bemaza ko'paytirib bor degani, bilib qo'yinglar. Demak, biz oldin x, y ni ko'paytirib, nima qilar ekamiz? Tepasiga bitta 5 yozib qo'yamiz. Bo'ldi, buni o'zi qoladi. X ga y ni biz ko'paytira olmaymizmi? Bu oddiy son emas. Bo'ldi, javob. Xohlasanglar o'rtasiga ko'paytirib yozib qo'yinglar, xohlasanglar yozmanglar. Hisobni yozmasa ham ko'paytirib bor degan. Tushundingizmi? Demak, o'zi ham bu ham hozir aytgan narsam bir qoida o'zi. Chunki shu qoidalarni yozamiz desa juda ham vaqt ko'p ketib qoladi. Demak, x y darajasida bitta 5 bo'lar ekan. Bu 4-chi formulamiz. Endi buni o'ngdan chapga qarab qanaqa misol beriladi? Biz hop chapda qanaqa misol berilsa, o'ng tomonga o'tkazishni ko'rdik. Agar bizga mana qanaqa misol berilsa, misol uchun hop mana 6 x y ni pinch darajasi bo'lsa, biz ajratmoqchimiz. Har bittasiga, asoslarni har bittasiga ham darajani ta'sir qildirmoqchimiz. Mana a ko'paygan b ni n-chisi bo'lsa nima bo'ladi? Har bittasini darajasi bo'lardi. Bu yerda ham shunaqa, demak, 6 ni ham pinchisi, ya'ni pinch darajasi ko'paytirilgan, x ni ham pinch darajasi ko'paytirilgan, y ni ham pinch darajasi. Y dan bu yerda. Y ni ham pinch darajasi. Ko'rdinglarmi? Hammasiga ta'sir qilib qoldi daraja. Tushunarlimi? Yoki mana bunaqa misol berilsa, sochin 24 darajasida x berilsa, nima bo'ladi? Shunaqa misol berilib qoldi. Men maydalamoqchiman 24 ni. 24 ni mana 6 ko'paygan 4 qilib, mana x-inchisi. Shunda 6 ni ham x-inchisi desa bo'lar ekan, 4 ni ham x-inchisi desa bo'lar ekan. A qanaqa maydalash? Sochin mana 6 ko'paygan 4 emas, buni 12 ko'paygan 2 qilsa bo'lmaydimi deysizlar mumkin? Unaqa qilsa ham bo'ladi. Xohlasanglar 3 ko'paygan 8 qilsanglar ham bo'ladi. Uni nimadan kelib chiqib bunaqa maydalaymiz? Hozir ko'ramiz, unaqa misollarni ham kasrlarni qisqartirayotganda maxrajdagiga qaraymiz.
Yani kısaltır otkendi. Mahrajda eğer tur derecesi de x'li bosa, bize deme bunu turli kılmaydalıyemiz. Eğer mahrajda ikili son turgen bosa, deme bize ikili kılmaydalıyemiz. Mahrajda eğer üçli turgen bosa, bize üçli kılmaydalıyemiz. Yani bir turunu üç köpeğin sekiz kılmaydalıyemiz. Şimdi de kısaltır kitarı. Şunu anlayın. Deme bulan yazı olsaydı bularken. Hop, beşinci formülamız indi. Yani, bana. A, n'incisi bölünge b n'incisi. Bize a'nı b'ye bularken bizde de a'nı b'ye bölüp tepesi gibi, derecesi gibi bitti n yazıp koyar iken biz. Misal için. Hop. Bana 20 tur derecesi de 8 bölünge 12 derecesi de 8. Hesaplayın deyip koysa bunu. Hozirgi o'n to'rt 8-inchi sinfni hisoblash juda ham katta son chiqib ketadi, qiyin bu. 12-inchi 8-inchi sinfni hisoblash ham katta son chiqib ketadi, hisoblab bo'lib qo'yish juda ham ishni ko'paytirar ekan. Mana men bu formulani bilsak, bu misolda ishlashimiz ancha osonlashadi. Ya'ni mana asoslar har xil, darajalar lekin bir xil. Nima qilardik? A ni oldin B ga bo'lib olib, ya'ni 24 bo'lib 8 12 yozib, tepasiga mana bitta daraja yozib olsak bo'ladi, bitta 8 yozib olsak bo'ladi. Mana endi osonlashdi. 24 12 ga bo'lsa o'zi 2. Endi 2 darajasi 8 ni o'zi qoldi. Shunday ham bilan bo'lganda 2 qoldi, bunda 1 qoldi. Ya'ni 2 ning o'zi. 2 ni 8 inchisi 256. Mana javob shunaqa chiqar ekan. Yoki mana bunaqa berilsa 8n minus 1 darajasida 3 bo'lingan 8n plus 1 darajasi da 3 berilsa. Bize 8n minus 1 kazıcı çizemiz. 8n minus 1 pasi de 8n plus 1. 8n plus 1 yazarken bize de kavuski op koyu. Tepesi kendime yazalımız. İkilesinden 3 bu geldiği için bitti 3 yazar iken biz. Yani bunu şu uzu kaldırırlar iken bunu. Şu derliğe. 6. formülamızı. Aga darajası minus ile berilsa. Solcun. A taksın B derecesi de derecesi de minus N. Minus kana kadar derece verildi. Bunu bize B taksın A kovalarımızda da plus N kovalarken biz. Plus N. Yani derece minus bugün de bize şuna surat ve mahraj oranını şuna uzgatırıp dereceyi plus den kılıp hesabla koyulamız. Plus derece bugün de bunu indi bize bildi. Uyağlanın bakın işini. B niyem. N'incisi boyu kurduk. Bunaqa shaklda berilsa, mana bundan oldin ko'rgan formulamiz. Mana, mana bunaqa bo'lsa, a taqsim b n'inchisi bo'lsa nima qilgandik? Bu yerda bo'linganida a ni ham n'inchisi bo'lib b ni ham n'inchisi qilgandik. Ya unda ham xuddi shunaqa bo'ladi. Ya'ni b ni ham n'inchisi bo'lib a ni ham n'inchisi qilib bu yoqani hisoblab qo'yib o'rganamiz. Ya'ni muhimi daraja minus bo'lganda surat va mahrajning o'rni o'zgarar ekan. Misol uchun. Hop. Kep kaldı bana 2 bütün 1 taksim 2'ni minus 3'üncüsünü hesaplayın. Birinci nabattı bize. Aralaş kasır bu geldiği için. No tor kasır bu toramız. 2'ni 2 kopayt etse. Tor. Tor gibi burada koşsa 5. Bu var ki kamayız lan bugün. Ona ne? Anklas lan. Kalmaz. Ha bu. Demek 2'ni 2 kopayt etse tor. Tor gibi burada koşsa 5. 5 taksim 2'ni. Minus üçüncüsü yazıp duramız hazırca. Şimdi surat ve mahrajda oranını uzgatırsa derece ne bulur dedi? Plus bu kola dedi. Demek 2 taksim 5'ini. Plus üçüncüsü. Şimdi sonla bu günde mi ettim o? Sonla bu günde şu tür kaldırıp getirmeydi. Onu hesapla koyalımız. Yani hesaplaş için ne kadar dedi? 2 niyem üçüncüsü. 5 niyem üçüncüsü. Çünkü bana formülamız evette etti bu. 2 niyem üçüncüsü. 5 niyam üçüncüsü bugün de uşa alakıda alakıda amnaka bugün de A niyam n'incisi B niyam n'incisiydi. Bu düşünün kalıp bunu yani hesapla koyarken biz. Yani 2'nin üçüncüsü 8, 5'nin üçüncüsü 1,25. Düşünün kalıp. Yani derece miyiz bugün de surat ve mahrajda uğruna uygular iken. Şimdi şuna bağlı kengi formülamız onu 7. formül akıp yazmayayım ha. Bunu şu 6. formülanı bana A'sı B'sı kılıp düşündürsem o soru olabilir. Yani bu A'sıydı, bana şimdi B'sini düşündürsem. B'si de A taksın B vermeydi de bitti A verip minus N verilse.
Xuddi shunga o'xshash u ham. Faqat bu yerda endi maxrajda biz bilamiz, maxrajda o'zi hech nima bo'lmasa biz bir bor deganmiz. A ni minus n ni bo'lsa, demak 1 taqsim a ni plus n ni qilib ketar ekanmiz. 1 taqsim a ni plus n ni. Tushunarlimi? A darajasida n bo'lsa, minus n bo'lsa, 1 taqsim a ni n ni bo'lar ekan. Misol uchun mana 3 darajasida minus 2 ni hisoblaymiz desa, biz 1 tepaga yozib, pastda 3 ni plus 2 ni hisoblab qo'ysak bo'ldi. Ya'ni 1 1 ga bo'ladi tepada 3 ni kvadrati 9. Yoki bo'lmasa y darajasida minus 5. Buni yozmoqchi tepada 1 yozib, taqsim pastda y ni plus 5 ni qilib ketarkanmiz. Ya'ni daraja minus bo'ldi degani tepaga 1 yozilib, pastda o'sha plusdan bo'lib qoldi degani. Agar faqat bitta bo'lmasdan a taqsim 5 shaklida bo'lsa, shuni o'rnini o'zgartirib tepasiga plus deb daraja qilib qo'yar ekanmiz. Yana ham hozir chuqurlashtirib, umumiy misolni ko'rayotganimizda uni ham yana tushuntirib ketaveraman. Demak, 6-chi formulamiz shu bo'lar ekan. 7-chi formulamizni qaranglar. Har qanday sonning 0-chi darajasi bilib qo'yishimiz kerak, bizga faqat 1 ga teng. Faqat a 0 ga teng bo'lmasa, 0 ga teng bo'lmasagina 1 ga teng. Agar a 0 ga teng bo'lib qolsa-chi, 0 ga teng bo'lib qolsa-chi, ya'ni 0 darajasida 0 bilishimiz kerak, biz yechimga ega emas, ya'ni mavjud emas 0 darajasida 0. Tushunarlimi? A darajasi 0 bo'lsa 1 bo'lar ekan, faqat 0 bo'lmasa bo'ldi. Bu tushunarli. Endi yana bir narsani bilishimiz kerak, har qanday sonning birinchisi, ya'ni birinchi darajasi o'sha sonni o'ziga teng. O'sha sonni o'ziga teng, 0 deb tushunib qo'ymang, tag'in a. Har qanday sonning birinchi darajasi o'sha o'zi, misol uchun 19 ko'rdinglarmi? Bilinglar, o'sha 19 tepasida o'zi 1 bor degani faqat yozilmagan, chunki baribir 19 bo'lgani uchun. Tushunarlimi? Xo'p, demak 7-chisi shu ekan, daraja xossalarini bo'ldi, ko'rdik. Endi shunga doir men misollarni tushuntirishni boshlayman. Misollarni men sizlarga tashlaydigan kitobim, ya'ni Usmonovdan tashlayman. Umumiy tushunchalarga doir Usmonovdan tashlaysizlar. Shuning uchun men hozir Usmonovdan misol tushuntirishni boshlayman. Qanaqa misol berilsa qaranglar, men hozir daraja va uning xossalaridan 10-chi paragraf Usmonovdan tashlab qo'yaman, 10-chi paragrafda misollarni tushuntiraman. Xo'sh, 10-chi paragrafda birinchi misolini, misol uchun 6-chisi. 6-chisi. Minus x ko'paygan minus x ko'paygan minus x ko'paytirilgan minus x. Xo'p, 4 ta bo'ldi, misolimizda 5 ta berilgan ekan. Ko'paytirilgan minus x. Shartida aytayotdiki, ko'paytma daraja ko'rinishida yozing. Daraja ko'rinishida yozing. Birinchi yozdik qoida. A ko'paygan A. Nechta hozir bo'ldi? Bular soni nechta ekan? 5 tami? 5 ta bo'lganda biz bitta minus x yozib, tepasiga 5 yozib qo'yamiz. Tepasiga 5. Endi bu yerda aytib ketay, yaxshi keldi shu misol. Har qanday minus dey sonni toq darajasini javobi minus son chiqadi. Ya'ni qavs siz yozmoqchi bo'lsangiz, shuni minus sonni toq darajasini hisoblab qo'ysangiz bo'ldi. Faqat yoniga minus qo'yib qo'yasizlar. Agar har qanday minus sonni juft darajasi bo'lsa, u chiqadigan javobi plus son chiqadi va shu darajasi hisoblab qo'ysangiz bo'ldi. Toq darajasi o'zi nima chiqsa hisoblab qo'ysangiz bo'ldi. Xo'p, bu yerda ham endi biz hisoblab qo'ysak, minus sonni toq daraja bo'lganligi uchun minus son chiqishi aniq ekan, faqat x ni 5-sini o'zini qoldiramiz. Biz hisoblamaganimiz uchun 5-sini qoldirdik. Agar bu yerda x ning o'rniga qanaqadir son bo'lganda, masalan 2 bo'lganda, biz 2 ni 5-sini hisoblab qo'yardik. 2 ni 5 marta ko'paytirsa 32, minus 32 chiqqan bo'lar edi. Lekin bu yerda harfli qoldirgan uchun shu o'zi qoladi ekan. Tushunarlimi bu misol? Xo'p. Shunaqa ekan. Endi darajaga ko'taring degan misollar berilsa, darajaga ko'taringda biz 4 darajasida 2 bo'lsa, uni hisoblab qo'yish kerak. 3 ni 5-chisi beradi, darajaga ko'taring. Ya'ni hisoblab qo'ying, 3 ni 5-chisi nima bo'ladi? Shunaqa shart. Xo'p. Hisoblang, hammasi shunaqa. Mana, mana bunaqa misollar berilib. 7-chi misolni birinchisida berilgan. 7-chi misolning birinchisida.
3 bütün 1 taksim 3 ni 3 bütün 1 taksim 3 ni hisoblashimiz kerak kvadratini. Hop. Aralash sonlarni, aralash kasrlarni kvadrati yoki ixtiyoriy darajasini hisoblashimiz uchun biz albatta uni noto'g'ri kasrga o'tib olishimiz shart oldi. Ya'ni 3 ga 3 ko'paysa 9, 9 ga 1 qo'shilsa 10. 10 taksim 3 ni mana kvadrati. 10 taksim 3 ni kvadrati desa bize boya ettik o 10 ni ham kvadrati, yani boya formulamiz 3 ni ham kvadrati. Ya'ni daraja har biriga tegishligidir. Demak 10 kvadrati 100, 100 taksim 3 ni kvadrati 9. Javoblarda agar noto'g'ri kasr chiqib qolsa, uni aralash kasrga o'tib qo'yar edik. Shunda 11 bo'lsa, 1 taksim 9 chiqar ekan. Xo'p, agar minusli berilsa, minus 0.3 ni kubga hisoblashimiz kerak. 3-chi misolda. Xuddi shu 7-chi misolning 3-chisi. Da minus 0.3 berilgan. Minus 0.3 ni kubni hisoblamoqchiman. Endi minus 0.3 ni 3 marta ko'paytirsak ham bo'ladi. U usul sal qiyinroq usul. Osonroq usuli buni mana oldin buni kasr qilib olib, ya'ni 10 ni kasr belgisi bilan kasr qilishni bilamiz. Qanaqa oddiy kasrga o'tkazishdi? Tepada 3 ni o'zini yozib maxrajni vergildan keyin bitta raqam bo'lgani uchun bitta nol, yoniga 1. Endi 3-chisi. Biz bildik boya har qanday manfiy sonning tok darajasidan javob minus chiqishi aniq. Shunda 3 ni kubini hisoblasak mana 27, 10 ni kubini hisoblasak mana 1000. Birdan mana tasavvur qildirib ketdim. Mana bunaqa yozib o'tirmadim-da, birdan hisoblab ketdim. 3 ni kubi 27, 10 ni kubi 1000 qilib. Shu shaklda bo'lar ekan. Bo'ldi, shu. Endi keyingisi 11-chi misolda mana 11-chi misolda hop, ko'paytirma daraja ko'rinishda yozing. Mana misol uchun ikkinchisida berilgan. M ni kubi o'rtasida qishitma yozilmay ketilgan. Qishitma yozmasa biz bildik nima bo'lishini, o'rtasida hech narsa bo'lmasa nima degan ko'paytirma bor degan edi. Bo'ldi. Mana bunaqa misol berilsa, biz bildik o'rtasida hammasida ko'paytirib bor degan. Bitta M yozar ekanmiz-da. Tepasida qishitma bo'lmasa nima bor dedik boya? 1 bor dedik. 1 bor ekan qishitma yozilmasa tepasiga. Bo'l bitta M yozar ekanmiz-da ko'paytirib bo'lgani uchun 1 qo'shuv 3 qo'shuv 2 qo'shuv 5. Ya'ni asos bir xil, darajalar har xil bo'lganda birinchi formulamiz edi. Demak, qo'shsa 7 10 11 bo'lar ekan javobi. M darajasida 11. Agar bu yerda qanaqadir aniq son 2 yoki 3 berilsa, kichkinaroq son chiqsa, agar misol 2 berilsa, 2 ni 11-chisini hisoblab qo'ygan bo'lardik. Lekin M o'rnida agar 5 berilgan bo'lsa, 5 ni 11-chisini o'zini qoldirib ketadi. Juda katta son chiqib ketadi. Harflar berilsa, aniq o'zi shu turish qolishi. Xo'p, bu shu shaklda bo'lar ekan. Qolganlar ham shunga o'xshash. Endi keyingi misolimizni 14-chi 14 ga o'xshash misollar. Lekin 14 dan oldim, 13-chi misolni ko'raylik. 13-chi misol. Mana 13-chi misolda birinchisida berilgan x dan 5-chisi bo'lingan x dan 3-chisi. Asos bir xil, daraja har xil. 2-chini 3-chi yozdik shu formulani adashmasam. Mana ham formula edi. A darajasida n bo'lu a darajasida m bo'lganda biz bitta a yozardik-da, n dan m ni ayirib qo'yardik. Bo'ldi, bu yerda ham xuddi shunaqa, faqat a ning o'rnida x turibdi. X yozar ekanmiz-da, 5 dan 3 ni ayirib qo'yamiz. Ya'ni x darajasida 2. Bo'ldi, shuni o'zi qoladi. Bo'lingan bo'lganda shunaqa ekan. Agar mana bunaqa ko'rinishda berilsa, 14-chi misolda berilgan ekan. 14-chi misolda 14-chi misolni mana 5-chisi. Bir butun bir taksim 3 ni 8-chisi bo'lingan bir butun bir taksim 3 ni 6-chisi berilsa. Kasr berilsa ham xuddi shunaqa. Bir butun bir taksim 3 yozib olamiz. Tepasiga mana 8 minus 6. 8 dan 2 ni 6 ni ayirsak 2 chiqar ekan. Bo'ldi. Agar aralash kasrlar berib darajasini hisoblashimiz uchun albatta uni boya ham aytib ketdik, noto'g'ri kasrga o'tib olamiz. 1 ga 3 ko'paysa 3, 3 ga 1 qo'ysa 4 taksim 3 shuni kvadrati. Demak 4 ni kvadrati 16, 3 ni kvadrati 9. Endi javoblarni aralash kasrga o'tkazib qo'ysak, yana bu bo'ladi 1 butun 9 tepasida 7. 1 butun 7 taksim 9. Xo'p.
Agar endi modda bo'luv bermasdan kasr ko'rinishda bersa ham xuddi shunaqa. Farqi bor, kasr ham bo'luv ham baribir ikkalasi bir xil amal degani. Shu shaklda bo'lar ekan 15-chi misolga o'xshaganlar mana. Mamnuq ko'rinishda berilgan 3-chisida. 5 darajasida 16 ko'paytirilgan 5 darajasida 4 bo'lingan 5 darajasida 18. Ko'paytirib bo'lganligi uchun bitta 5 yozar ekanmiz edi, tepasi ko'paytirib bo'lganligi uchun qo'shib olar ekanmiz oldin 16 qo'shib 4 qilib buni o'zini yozib turaveramiz 18 ni o'zini. Shunda bitta 5 yozsa 16 ga to'g'ri qo'ysa 20, 5 ni 18 ni. Endi bu o'sha ikkinchi formulaga kelib qoldi, qaranglar. Bo'linish formulasi. Shunda bo'linish formulasi bo'lsa, bitta 5 yozsa 20-18. 20-18. 5 yozsa 5 tepasida 2 ya'ni barobar 5 kvadratda 25. Tushunarli? Oldin ham ko'paytirib bo'lgani uchun daraja formulasi, ya'ni a darajasida n ko'paygan a darajasida n bo'lsa darajalar qo'shilganda, pastdagisi bo'lingan bo'lganligi uchun mana darajalar ayrildi endi. Uch ikkinchi formulaga kelib qoldi deymiz. Javob 25. Mana 18-chi misol. Nimaga bu kitobda man sizlarga har bittasi bo'yicha misollar tushuntiryapman? Sizlar shartiga e'tibor qaratinglar, shartiga. Misol uchun mana 15-chi misol dedimmi? Shartiga qaranglar. Hisoblang deyaptimi mana? Hisoblang degan. Hisoblab qo'ydik. So'ng 18-chi misolni shartiga qarasanglar, darajaga ko'taring deb qo'yibdi. Shartiga qaranglar, darajaga ko'taring. Ya'ni x y berganda x y berib, tepasiga darajasiga 4 yozib qo'yibdi. Darajaga ko'tarishimiz kerak. Darajaga ko'taring desa, demak, x ni ham 4-chisi yana yani formulamiz bor, y ni ham 4-chisi. Ya'ni bu anov formulaga keldi mana bu. A ko'paygan b ni n-chisi bo'lganda biz nima qilardik? A ni ham n-chisi, b ni ham n-chisi. Ya'ni formulani sizlarga o'ng tomonini berdi. Man boyisda mana shu tarafini o'ngga yozgandim, o'ng tomonga yozgandim. A ni ham n-chisi, ko'paygan b ni ham n-chisi bo'lar edi. Buni ham xuddi shunaqa. Biz endi x y ni 4-chi darajasini hisoblab olmaganligimiz uchun o'zini qoldirdik. Agar shu yerda sonlar berilsa hisoblab qo'ygan bo'lar edik. Xo'p. Lekin mana bunaqa berilsa. A B C ni berilgan ekan. Xo'sh. A B C ni 5-chisimi? Necha? 5-chisi ekan. Bunaqa holatda A ni ham 5-chisi, B ni ham 5-chisi, C ni ham 5-chisi qilib qo'yardik. Agar mana bunaqa berilsa, -3y ni -3y ni 4-chisi deyilsa, mana. -3y ni 4-chisi. Minus 3 ni ham 4-chisi ko'paygan y ni ham 4-chisi. Minus 3 ni 4-chisini biz bilamiz. Plus 81 chunki har qanday manfiy sonning juft darajasi plus 80 chiqadi. Y ni 4-chisini o'zi qoldirdi. Javob 81 y ni 4-chisi bo'lar ekan. Endi mana 2 ta 3 ta formulalar bitta misolda qatnashyapti. Ya'ni mana bunaqa misollar hamda berilgan. 25-chi misol. 25-chi misolni mana 3-chisi 2 darajasida 5 uni ham kvadrati taqsim 2 darajasida 6 ko'paytirilgan 4. Xo'p, demak, darajaning darajasi bo'lganda bitta 2 yozardik. Darajaning darajasi 5 ga 2 ko'payardi, 10 qilardik. Taqsim 2 darajasida 6 ni o'zini yozib turib, mana bu 4 degani o'zi nima degani edi? 2 ni kvadrat edi. Mana shunaqa qoldi mana. Demak, bitta 2 yozamiz 10. Nima uchun bo'lgan tushundinglar? Darajaga daraja bo'lganda ham bu formulamiz bo'yicha ko'payardi. Ya'ni a darajasida n, uni ham darajasida n bo'lganda, aytaveringlar, qo'shib qo'ymanglar, shuni ko'paytirib qo'yinglar. N ko'paygan m qilardik. Shu formulaga keldi. Shuning uchun ko'paydi. Taqsim bitta 2 yozsak, bu o'zi birinchi formulamiz. Ya'ni a darajasida n ko'paygan a darajasida n bo'lsa, 6 ga 2 ni qo'shsa 8. Bitta 2 yozsak, bu juda 3-chi formulamiz. A bitta yozardik, darajalarni ayirib qo'yardik. 10 minus 8 barobar bitta 2 10 8 bo'lsa mana 2 bo'lar. Lekin endi 2 ning kvadrati hisoblab qo'ysak 4. 26-chi misolda mana 7 darajasida m plus 1 ko'paygan 49 barobar 7 darajasida m plus 1 o'zi yoziladi. Ko'paygan 49 ni ham biz 7 ga keltirib olishimiz kerak formulaga kelish uchun. 49 degani o'zi 7 ni
kvadrant. Bo'ldi, bu formulaga keldi. A darajasida n ko'paygan a darajasida m. Buni holatda bitta yetti yozib, tepasini qo'shib qo'yardik. Ya'ni m qo'shuv 1 qo'shuv 2 ni qo'shsa 7 darajasida m qo'shuv 3. Shu shaklda bo'ladi ekan. Xo'p, 26-misoldan mana 7-sini ham tushuntiray. Birinchi ko'rganimizni ikkinchisi ekanmi? Xo'p, 7-misoldan endi mana 8-sini ham tushuntirib qo'yaman. Hozir ko'rganimiz bu 3-chisi ekan. Xo'p, 8-misolda mana 2n taqsim 3 n. Xo'p, shuni minus 4-chisi, keyin shuni ham minus 2-chi darajasi berilgan. Xo'p, qaranglar, o'zi mana darajani darajasi bo'lganda nima bo'lardi? Darajani darajasi bo'lganda ko'payardi. Ya'ni mana bitta ham yozib qo'ydim. Demak, 2n taqsim 3n ni o'zini yozib turamiz edi. Darajaga daraja, ya'ni minus 4 ga minus 2 ko'paysa plus 8 bo'ladi. Endi buni mana alohida alohida har birini darajasiga tegishli, ya'ni 2m ni ham 8-chisi, ya'ni 2 8-chisi, 2 ni 8-chisi mana m ni 8-chisi taqsim 3 ni ham 8-chisi i ko'paygan n ni ham 8-chisi. Tushunarlimi? Demak, buni o'zini qoldiraveramiz. Chunki mana 2 ni 8-chisini hisoblasak bo'ladi, 3 ni 8-chisi katta son chiqib ketganligi uchun buni shu turish qoldirib qo'ysak bo'ladi. Muhimi, shu formuladan to'g'ri foydalanayotganimiz, ya'ni minus 2 ga minus 4 ko'paydi, 8 bo'ldi. Mana shu narsani bilib olsak bo'ldi. Demak, Usmonov kitobidan daraja xoslarga tegishli misollar mana shular.